arxeologiya instituti jamoasi bilan bog'lanib eng noyob kashfiyot mo'jizaviy kuchga ega bo'lgan topilma haqida so'raganimizda afrosiyob devoriy suratlari haqida aytishdi 7 asrga oid devoriy suratlarning topilishi arxeologiya sohasidagi buyuk kashfiyot bo'lgan ekan xo'sh uning noyobligi buyukligi nimalarda ko'rinadi ko'rsatuvimizda ushbu savollarga javob izlaymiz yerdagidevori suratlar markaziy osiyoda topilgan yagona hozirgacha suratlar hisoblanib bitta xonani yoki saroyni to'liq saqlanib qolgan hisoblanadi bu arxeologiya fanida noyob kashfiyo desak ham bo'ladi sababi sababi bu yerda samarqand hukmdori yoki afshini varxumanning saroyni bezashdagi yo uning olib borgan o'sha şey, siyosiy yo'lidagi ishlari yoritilgan desak bo'ladi masalan birinchi g'arbiy devorni olsak g'arbiy devorda varhumanning elchilarni qabul qilish marosimi yoritilgan buni biz qayerdan bilamiz buni o'sha bir personajning etagida saqlanib qolgan o'n olti qator su yozuvidan su yozuvida o'sha unash nasldan bo'lmish varhuman elchilarni qabul qilish marosimi to'g'risidagi fikrlar berilgan shu asosda biz aytamizki bu o'sha zal elchilarni qabul qilish saroyi yoki yok, zali deb aytsak bo'ladi suhbatdoshimiz ta'kidlab o'tgan g'arbiy devor zalning to'g'risida joylashgan o'ng tomonda oq kiyimlik odam va ko'ylagining etagida yozuv saqlanib qolgan unda shunday so'zlarni o'qish mumkin shoh varhuman elchiga yuzlanganda elchi so'z ochib men chag'anyon hukmdori elchisi punarzoda bo'laman men uning tarafidan samarqandga keldim hozirda samarqand hukmdori huzuridaman samarqand hukmdori men haqimda shubhalanmasin chunki men samarqand mabutlarini yaxshi bilaman samarqand yozuvidan xabardorman hukmdoriga samimiyat va hurmat bajo aylayman bu satrlar elchilarni qabul qilish marosimiga tegishlidir bu yerdagi suratlarni ikkiga bo'lish mumkin chapda g'arbdan kelgan elchilar guruhi o'ngda sharqdan kelgan elchilar chapda chag'anyon va choch elchilari hisoblanadi chag'anyon va choch o'lkalari hozirgi surxondaryo va toshkent viloyatlari hisoblanib samarqandning qo'shni hududlaridir e'tibor bilan kuzatsangiz bu yerda turli xil toifadagi odamlarni ko'rish mumkin aftidan mana bu odamlar tog' elchilari bo'lgan yana bu yerda koreya xitoy turk elchilari ham o'z aksini topgan devorning tepa qismi bo'sh bo'lib u yerda nima tasvirlangani noma'lum balki varhumaning o'zi tasvirlangandir degan taxminlar ham bor balki xudoning siymosi sifatida ochiq qoldirilgandir degan fikrlar ham mavjud ikkinchisi ikkinchisi bu devorda xitoy bilan bo'lgan diplomatik va elchilik aloqalarini yorituvchi ma'lumki xitoy bilan buyuk ipak yo'li orqali samarqand su'g' uzviy bog'liq bo'lgan shu sababli varhuman bir devorda yoki nimada shu xitoy bilan bo'lgan aloqalarni rivojlantirish maqsadida shuni chizdirgan bo'lishi kerak uchinchi bir devorda esa varhumanning e, diniy qarashlari ya'ni so'g'ning diniy qarashlari bilan bog'liq bo'lgan devor suratlar chizilgan sababi ular maxsus ajratilgan bir tomonda yoki sharq tomonda yo'nalishda borishyapti ya'ni devor maxsus loy suvoq bilan siliq qilib csuvalgan ustidan yupqa ganch yoki alibaster bilan chuvalib o'sha ali basterni ustida keyin tabiiy buyoglar bilan suratlar chizgan biz buni o'sha hozirgi devorga chizilgan suratlarning asosi desak bo'ladi o'sha paytdagi renessans suvning renessans davriga chiqqan chunki bu saroyning bitta qoldig'i saroyning qolgan devorlarida ko'plab suratlar topilgan nu no vaqt silsilasi ularni ko'p joylarini yuvib ketgan yoki keyingi davrlarda buzilib ketgan saroylar to'liq mana shu devori surat bilan bezatilgan biz hozir bitta zalni ko'rib turibmiz mana janubiy devorlar bo'yoqlarining rangi yaxshi saqlangani bilan e'tiborga loyiq oq filning ustidagi taxtiravonda bir ayol o'tiribdi orqasida uchta ot va ularning ustida yosh ayollar bor va ana shu ayollarning orqasida ikki kishi tuyaning ustida o'tirishibdi devordagi naqshlarda oq g'ozlar aniq ko'ringan va yana bu yerda hukmdor varhuman juda salobatli tarzda tasvirlangan bu 7-8 asrlar eramizning 7-8 asrlariga bog'liq uni kim chizgan rassomlar haqida ma'lumotlar bormi endi rassom to'g'risida to'liq ma'lumot yo'q o'sha paytdagi maxsus bir maktabga ega bo'lgan bir qandaydir ustaxona yoki maktab vakillari chizgan desak bo'ladi chunki uni bitta rassomni o'zi chizaolmaydi albatta bu yerda o'sha maxsus shakllangan bir maktab bo'lishi kerak u bu juda muhim qimmatbaho ma'lumot beruvchi suratlar hisoblanadi chunki bu aytaylik ensiklopediya desak mubolag'a bo'lmaydi bu yerdan o'sha qadimgi xalqning urf odati an'anasi yurish turishi kiyim kiygan ki, kiyimlari va hokazo hokalardan ma'lumot olish mumkin agar afrosiyob tarixiy muzeyiga kirib diqqat bilan qarasangiz haqiqatan ham rasmlar jonli harakatlarni ko'z oldingizda paydo qilayotgandek tuyuladi masalan mana bunday ko'rib turganingizdek chapda ikkita sayr qayiqlarida ayollar tasvirlangan bo'lib bittasi yaxshi saqlangan suvda esa turli afsonaviy jonivorlar echki boshli va ilon dumli ajdaho ko'zga tashlanadi uzun sochli personaj suvda suzayotgan otning dumidan ushlab turibdi bu yerda tan davriga mos kiyingan xitoyliklar qoplon ovlamoqdalar bu devorda so'x davlatining xitoy bilan bo'lgan diplomatik va elchilik aloqalari ham tasvirlangan mana bu sharqiy devorning o'rta qismi zalga kirishning asosiy yo'lini tashkil etadi aylanayotgan suv baliqlar cho'milayotgan bolalar ho'kizlar tasviri yaxshi saqlanmagan ehtimol mana bu hindistondan kelayotgan elchilardir yana kim biladi bir birini to'ldiruvchi va ayni paytda qarama qarshi mulohaza va fikrlar shuni ko'rsatadiki devordagi syujetlarning mazmun va ma'nosi yagona maqsadga qaratilgan ya'ni varxumanning siyosatiga uch xil nuqtai nazardan qarashdir bu birinchidan g'arbiy devorda tasvirlangan elchilarni qabul qilish marosimi so'g'd davlatini boshqa davlatlar tomonidan mustaqilligining tan olinishidan dalolat bersa ikkinchidan shimoliy devorda tasvirlangan suratlar xitoy elchilarining so'g'dga tashrifini ifodalaydi demak qo'shni mamlakatlar bilan do'stona mustahkam aloqalar o'rnatilgan va nihoyat uchinchidan janubiy devorda tasvirlangan diniy marosim esa hukmdor varhuman xalq urf odatlari rasm rusumlarini ijro qilish orqali so'xda o'z sulolasini boshqarishni mustahkamlaganidan darak beradi devoriy suratlar va naqshlar yuqorida suhbatdoshlarimiz aytib o'tishganidek bir rassom tomonidan yaratilgan bo'lmasada yagona g'oya va mukammal texnikaga ega bo'lgan bitta san'at maktabi rassomlari tomonidan chizilganligi aniq hukmdor varxuman bu ishga mamlakatning eng mahoratli tajribali badiiy san'at maktabi vakillarini jalb qilgan shahrimiz samarqandning tarixi bizning muzeydan boshlanadi chunki 2750 ming yetti yuz ellik yoshdagi arxeologik topilmalar bizning muzeyimizda turibdi chunki bundan oldin 2500 ming besh yuz yillik yubileyni nishonlagan edik lekin oxirgi tadqiqotlar shuni ko'rsatdiki shahrimiz samarqandning yoshi ikki ming yetti yuz lekin shahrimiz samarqandning yoshi 3000 ming yildan ham ko'p bo'lsa kerak chunki hali yerni ostida juda ko'p arxeologik topilmalar turibdi chunki bu arxeologik topilmalarning hammasi shahrimiz samarqandning buyuk davlat ekanligi u hamisha qo'shni davlatlar bilan qadimdan azaldan ijtimoiy iqtisodiy siyosiy aloqada bo'lgan va u sivilizatsiyaning beshigi u buyuk ipak yo'lining markazi ekanligini ko'rsatuvchi bu arxeologik topilmalar o'z aksini topgan bu yerga chet elliklar har doim ham shunaqa ko'p kelishadi juda ko'p kelishadi chunki hozir deyarli mana aprel may oylari mavsum turistlik mavsum deymiz bundan oldin ham muzeyimizda juda ko'p mahalliy aholi ham juda ko'p tashrif buyurishadi va qolaversa xorijiy davlatdan eng chet davlatlardan kelib bizning muzeyimizga tashrif buyurishini sababi nimadan iborat chunki bizning muzeyimizda saqlanayotgan bu topilmalarning hammasi asl holda turibdi mana masalan mana bu afrusuyob devori suratlari bu afrusuyob devori suratlari o'zining qadimiyligi o'zining nodirligi bilan butun dunyoga mashhur bo'lgan chunki bu yerda qadimiy samarqandimiz sug'diylarning bu yerga madaniyati o'z aksini topgan haqiqatan biz bu yerda juda ko'p turli davlatlardan kelgan sayyohlarni mehmonlarni uchratdik va o'z o'zidan taassurotlari bilan o'rtoqlashish istagi paydo bo'ldi bu 11 birga 11 hajmdagi zal meni maftun etdi tarixiy topilmalarga qiziqaman lekin bunday noyob topilmani ilk bor ko'rishim axir shuncha asr o'tdi demak ota bobolar merosiga alohida e'tibor va o'z kasbiga muhabbat ruhini his qilyapman desam hech ham mubolag'a emas men o'z yurtimga qaytganimda samarqand xiva buxoro toshkent shaharlaridagi ajoyibotlar haqida do'stlarimga gapirib beraman o'ylaymanki bu ajoyibotlar olami ularni ham qiziqtiradi men o'zbekistonga ilk bor kelishim taassurotlarim juda katta yurtingiz va xalqingiz boy tarixga ega ekaniga guvoh bo'lyapmiz ayniqsa samarqand buxoro xiva kabi tarixiy shaharlar go'yoki ertaklardagi mamlakatlarga o'xshaydi o'zimni ertaklardagi malikalardek his qilyapman bunga sabab mehmondo'st saxiy ochiq ko'ngil o'zbek xalqidagi samimiy munosabatlar ko'nglimni ko'tarib dilimni ravshan bo'lishiga yordam bermoqda bilasizmi men ham jurnalistman yurtgazib tajriba to'plab hayotiy xulosa chiqarishga intilyapman sayohatlarim to'g'risida taassurotlarimni yozish niyatim ham bor albatta unda samarqanddagi afrosiyof muzeyida ko'rganlarim ham o'z aksini topadi degan umiddaman bu yerdagi suratlarda ko'rganlarim ichida milliy liboslardagi odamlar va ularning harakatlanayotgandek ko'rinishlari e'tiborimni tortdi gap shundaki o'sha davrdagi ijodkorlar mahoratiga tan bermasdan iloji yo'q bu yerdagi juda ko'p turli davlatlardan kelgan chet ellik mehmonlar bilan suhbatlashdik ularning hayajon va hayratlariga guvoh bo'ldik oradan o'n uch asr o'tganiga qaramay rasmlarda ranglar va bo'yoqlar saqlanib qolgani haqiqatan hayratga loyiq bu haqda arxeologlar tarixchilar naqqoshlar psixologlar va havaskor rassomlar qiziqish bildirib ilmiy nuqtai nazardan fikr yuritishga harakat qilishadi afrosiyob <t> tarixiy muzeyi haqiqatdan mo'jiza man shuni bir borib tomosha qilganimda surat devoriy suratlarni ko'rib u yerdagi odamlarni qadimda dunyo bilan boshqa chet elni xitoy yaponiya boshqa chet ellar bilan aloqa tiklanganligini va undagi liboslari har bitta libosima man o'sha yerdagi su, qarab suvda suzayotgan balonlarni ko'rdimda hayron bo'ldim nega balolar masalan bitta yem tashlasangiz balolar hammasi keladi shu ustalik bilan tasvirlaganki charpalak tavirda tasvirlangan charpalak o'sha charpalak tasvirlanish sababi bu harakatni bildiradi davrni bildiradi demak olamni abadiyligini bildiradi o'sha balo orqali o'sha tasvirni o'sha yerda chiroyli qilib tasvirlangan unidagi har bitta xalqada oy tasvirlangan quyosh a va hokazo man oyni ko'rib hayron bo'ldim nega oy tasvirlangan o'sha har bittasi o'ziga ramzga ega ekan oilani olishi o'sha yerda kiyimlardagi libosdagi kiyimlar o'sha elchilarni kelishi keyin o'sha yerdagi kirib yana bitta narsaga hayron qoldim bir kichkinagina loydan o'sha sopoldan yasalgan idishga qaradim hayron bo'ldim man Kartor, yup kadı, leken, yup bu sopol bu idish ko'rmagan edim qarasam o'sha paytlarda sichqon ovlaydigan kichkina ko'zacha qilingan ekan kirganda keyin yopilib qolar ekan o'zi man bunaqa mo'jazalarnyo'q xalqimiz shunaqa mo'jizalar yaratgan ekan o'sha yerdagi ko'zalarni ko'rdik qator yupqa lekin yupqa bo'lsa ham juda mustahkam loyini qanaqa pishtirgan manga qiziqish uyg'otdi undagi ranglarni ko'rinishi keyin o'sha turgan o'sha uh, uh, paytdagi xitoy elchilarini kiyingan o'sha o'sha uh, mingan otlari nima uchun g'ozlar turibdi g'ozlar poklik ramzi ekan ramzla olib kelingan ekan biza, biza tinchlik tarafdori tayabdorimiz deb o'sha g'ozlarni yetaklab olib kelingan ekan o'shalarni devorsudan so, hali ham o'rganyapman mana shu o'n yildan beri o'sha tasvirlarni ko'rib hali tugatganim yo'q o'sha taassurot asosida o'sha kitobda berdim va o'shanin uchun ichida ma'nolarini topishga harat qildim bitta oyna o'ziga bitta katta e, kitobimda paragraf bo'ldi bilasizmi <laughs> samarqand shahri bu nomini besh marta o'zgartirdi eng birinchi oti semizkent bo'lgan keyin afrosiyob deyildi keyin samarqand deyildi keyin maraqand deyildi keyin yana samarqand nima uchun chunki uni yoshi ikki ming besh yuz yil deyishadi u noto'g'ri sharnoma bundan ming yil oldin yozilgan sharnomada samarqand shahrini yoshi to'rt ming yil deyishgan uni ming yilni qo'shganda besh ming yil rahmatli akademigimiz vahid Abdullayev shahrni yubiley o'tkizganda aytgandi og'aynilar mana shunday gap bor bu shahrimiz bu bu rimni tengdoshi deb maqtaymiz lekin rimni bu bobosi rim buni oltitaligi deb turib. shuning uchun bu shahar to'g'risida har xil tushunchalar bor murodxon hoshimov geografiya fanlari nomzodi samarqand davlat universiteti professori Mana shu 64 to'rtinchi yillar esimda mana shishkin rahbarligida bu yerda arxeologlar kelishdi biz o'zimiz student edik ularga qo'shilib qatnashdik qazish ishlari olib bordik tangalar hokazolar hokazolar va hozir ko'rganingiz devordagi suratlar topildi keyinroq u keyinroq topildi shu devordagi suratlarni qaytadan tiklashib uni shu suratlarni ustiga bu muzeyni qurishdi shuning uchun bu muzey afrosiyob muzeyi deyiladi bu haqiqatdan dunyodagi nodir muzeylardan biri qadimiy shahar ustida uni tarixini ko'rsatuvchi muzey qilingan uni ichidagi haqiqatdan saqlanib qolgan qadimiy suratlar ko'rsatilgan va uni oldida shu yerdan chiqqan eksponatlarni ko'rsatib shahrimizga kelgan har bir mehmonda samarqandni tarixi to'g'risida to'liq tushuncha beriladi yana bir yaxshini yomoni bor deyiladi vayron bo'lgandan keyin binolarni ustini tuproq qazib qo'ygan va tuproqlar buni ustini yovib qo'ygan buni borligini hech kim bilmagan mana shu şi qazish ishlari olib borilayotgan vaqtda eski binolarni birida devorda bu rasm chiqdi va bu rasmni keyin ko'rganingizdek e, arxeologlar uni qavatma qavat saqlab qolib shu yerga olib kelib boshqatdan tiklashdi bu ham bir mo'jiza mo'jizaviy kuchga ega bo'lgan afrosiyob muzeyidagi devoriy suratlar temuriylar davrida san'at va madaniyatning yuksak darajada rivojlanishiga undan oldingi davr so'g'd davlati hukmdor varhuman davri san'ati va madaniyati asos va poydevor bo'lib xizmat qilgan degan xulosaga kelish imkonini tug'diradi umuman olimlarimiz ta'kidlab o'tishganidek samarqandda hali ochilmagan qo'riqlar ko'p yillar asrlar aro ular topilib hayratlarga sazovor bo'lib yashayveradi bu bugungi zamondoshlarimiz yosh avlod qalbida ota bobolardan faxr iftixor yurtiga mehr vatanga muhabbat tuyg'ularini kuchaytirib tarix haqida tasavvur uyg'otib turadi